alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Pekin shahrida Bir makon bir yo'l xalqaro forumining ochilish marosimida hamda inson va tabiat uyg'unligi yo'lida yashil ipak yo'lini birgalikda barpo etish mavzusidagi yalpi yig'ilishida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari Bir makon bir yo'l tashabbusi doirasida taniqli jamoat arboblari, fan, biznes va madaniyat namoyandalari ishtirokida etno-ekologik festivallar, forumlar, taqdimotlar va boshqa tadbirlar o'tkazilishini nazarda tutuvchi yashil madaniyatni rivojlantirish bo'yicha global dasturni ishga tushirishni taklif etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining rafiqasi Ziroat Mirziyoyeva 18-oktyabr kuni Xitoy Xalq Respublikasi raisining rafiqasi Pen Liuan hamda Bir makon bir yo'l xalqaro forumda ishtirok etayotgan boshqa delegatsiyalar rahbarlarining rafiqalari bilan birgalikda Pekin shahridagi Xitoy san'ati va hunarmandchilik milliy muzeyiga tashrif buyurdi. Jahon turizm tashkiloti bosh assambleyasining 2023 yil 16-20 oktyabr kunlari Samarqand shahrida bo'lib o'tgan yubiley 25-chi sessiyasi doirasida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati va Italiyaning Arcelani SPA kompaniyasi o'rtasida birinchi loyiha bo'yicha o'zaro tushunish va hamkorlik to'g'risida memorandum imzolandi. Unga ko'ra, Luxury Train Cruise sayyohlik poyezdining ishga tushirilishi O'zbekiston va butun Markaziy Osiyo mintaqasi uchun muhim voqea bo'lishi kutilmoqda. 17 oktyabrdan 18 oktyabrga o'tar kechasi G'azo sektoridagi Al-Ahli kasalxonasiga zarba berildi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi bu bo'yicha bayonot berdi. G'azo sektoridagi Al-Ahli kasalxonasiga uyushtirilgan havo hujumi oqibatida ko'plab insonlar halok bo'lgani haqida xabarni chuqur qayg'u bilan qabul qildik. Bu dahshatli zo'ravonlik harakatini keskin qoralaymiz va buni xalqaro gumanitar huquqning qo'pol buzilishi deb hisoblaymiz, deyiladi Tashqi ishlar vazirligi xabarida. Xorij xabarlari. Isroil va Falastin o'rtasida davom etayotgan harbiy mojaro tufayli qariyb 300 ming bola yashab turgan uyini tashlab chiqishga majbur etilgan. Bu haqda BMT bolalar jamg'armasi UNICEF ijrochi direktori Ketrin Rossell ma'lum qildi. Atigi 11 kun ichida yuzlab bolalar hayotdan fojiali ravishda ko'z yumishdi. Minglab bolalar yaralandi. 300 mingdan ko'p norasida uyini tashlab ketishga majbur bo'ldi, deyiladi xabarda. Amerikaning B-52 strategik bombardimonchi samolyoti Koreya yarim orolida parvoz mashqini bajarib, ilk bor Janubiy Koreya hududiga qo'ndi. B-52 Koreya yarim orolida o'tkazilayotgan mashg'ulotlarga avvallari ham bir necha marta jalb qilingan, biroq hech qachon bu hududga qo'nmagan. Bu Pyonhamning yadro va raketa salohiyatini mustahkamlash sa'y-harakatiga ogohlantiruvchi javob, deyiladi xabarda. IH-216 havo taksisi konsepsiyasi KS 2016 ko'rgazmasi namoyish etilgandi. 7 yil davomida kompaniya muhandislari prototipni yo'lovchilarni tashishga to'liq tayyor bo'lgan taksiga aylantirishdi. U yaqinda Xitoy regulyatorlari tomonidan ichki bozorda tijorat asosida yo'lovchi tashish bo'yicha sertifikatlandi. Samolyot bortida 2 yo'lovchi bilan 130 km/soat tezlikda harakatlana oladi va 30 km yaqin masofani bosib o'ta oladi. Dizaynning ishonchliligi va soddaligi sertifikat berish to'g'risidagi qarorga kelishda muhim rol o'ynadi, deyiladi xabarda. Falastin-Isroil munosabati keskinlashgandan keyin hammasi bo'lib 17 nafar ommaviy axborot vositasi xodimi halok bo'ldi, deya ma'lum qildi jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi. Halok bo'lgan jurnalistlarning 13 nafari falastinlik, 3 nafari isroillik, biri livanlik. Bundan tashqari 8 muxbir jarohat olgan. Ayni payt 3 jurnalist bedarak yo'qolgani aytilmoqda. Sport xabarlari. Bugun 18 oktyabr kuni poytaxtimizdagi gimnastika markazida sport akrobatikasi bo'yicha Osiyo chempionati bahslari boshlandi. 13-chi bor tashkil etilayotgan mazkur qit'a chempionatida Osiyo mamlakatlarining 170 nafardan ziyod sportchilari 4 yosh toifasida musobaqalarda g'oliblik uchun kurash olib borishadi. Musobaqa nizomiga ko'ra, 18-19 oktyabr kunlari chempionatning saralash bellashuvlari tashkil etilsa, 20 oktyabr kuni barcha yo'nalishlardagi g'olib va sovrindorlar nomi ma'lum bo'ladi. Mazkur qit'a chempionati doirasida Rossiya, Belarus, Qozog'iston va O'zbekiston sportchilari ishtirokida Osiyo yulduzlari turniri ham tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Kecha Osiyo qit'asida futbol bo'yicha Jahon chempionati 2026 birinchi saralash bosqichi doirasidan o'rin olgan javob uchrashuvlari bo'lib o'tdi va guruhlar to'la shakllantirildi.
Unga ko'ra I guruhdan O'zbekiston, Eron, Turkmaniston, Gonkong jamoalari joy olishdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2026 ikkinchi saralash bosqichi guruh o'yinlarini 16 noyabr kuni Turkmanistonga qarshi safarda bahs bilan olib boradi. 21 noyabrda esa Eron Toshkentda mehmon bo'ladi. 3-chi turda vakillarimiz keyingi yilning mart oyida Gonkong mehmoni bo'ladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.